Saksom, sak kızınçı masala içimde. Vertikal yukarıya atılgın taş, bitti balandlıktan 2 marta oturttu. Biz nisbatan og'dirib ko'rsatamiz harakatni. Aslida bunaqa og'maydi-yu, ya'ni vertikal harakat bu. Shunchaki ko'rsatish uchun biroz og'diribroq chizamiz harakatni. Aslida og'maydi harakat. Yuqoriga 1600 kun otilgan jismning bitta balandlikdan 2 marta o'tishi ma'lum. Qanaqadir satıq ekan demek. Qanaqadir satıqdan 2 marta o'tar ekan. Shu satıq bo'lsin. Dastlab 0,8 sekundda shu satıqdan o'tgan demek. T1 teng 0,8. 0,8 sekundda shu yerdan shu yerga kelgan. So'ngra 1,5 sekundda, ya'ni yana 0,8 dan so'ng vaqt o'tib, bu yerga kelguncha 1,5 sekund o'tib ketib qoldi. 2 teng ekan 1,5 ga. Ya'ni mana bu vaqt 1,5 minus 0,8. Demak, delta tamiz T2 minus T1. Ya'ni 1,5 dan 0,8 ni ayirsak 0,7 bo'ladi. 0,7. 0,7 sekund shu yerga ketgan. Ya'ni mana bu qismga yarmiga oladigan bo'lsak, delta t'ning yarmi ketishi ma'lum. Mana ya'ni delta t'ning yarmi ko'rinib turibdi. Siz mana ha. Delta t'ning yarmi 0,35 sekund bo'lishi ma'lum. Demak, bu yer 0,35 sekund, bu yer esa 0,8. Jami demak, ko'tarilishga ketgan vaqt t ko'tarilishga ketgan vaqtimiz delta t taqsim 2 plus t1 deyishimiz mumkin. Ya'ni bu 0,35 plus 0,8 jami esa 1,15 sekund bo'lar ekan. Demak, 1,15 sekund ko'tarilar ekan. Ya'ni bizdan so'ralgan ekan, mana bu balandlik qanchaga teng? Mana bu balandlik shu satiqdagi h balandlikni toping degan masala ekan. Bu balandlikni topishimiz uchun bizga boshlang'ich tezlik kerak bo'ladi. Ko'tarilish vaqti bizga ma'lum. Buni boshlang'ich tezlikni topish formulasi j ko'paytirilgan t ko'tarilish vaqtligidan, demak, 10 ko'paytirilgan 1,15 sekund 1,15 sekund xo'p teng bo'ladi. Demak, 11,5 metr taqsim sekund ketdi. Demak, shuncha tezlik bilan otilgan ekan. Endi h'imiz teng bo'lishi ma'lum. V0 t1 minus j t1 kvadrat taqsim 2. Ya'ni qanaqadir h masofaga bosib o'tyapti, harakat sekinlanuvchan o'rta minus bo'ladi. Boshlang'ich tezlik v0, harakatlanish vaqti esa t1. T1 vaqtda shu yerga kelib qolgan demak. Demak, 11,5 ko'paytirilgan 0,8 minus 5 ko'paytirilgan t1 ning kvadrati. T1imiz 0,8, demak 0,8 ning kvadrati. Demak 9,2 dan ayiradigan bo'lsak, 5 ko'paytirilgan 0,8 ning kvadrati 0,64 lik ma'lum. Demak, ko'paytirib ayirib yuboradigan bo'lsak, natijamiz 6 metr bo'lar ekan. 6 metr. Endi 89-chi masala yechimi. Agar jismning harakatning oxirgi sekundida o'tgan yo'li dastlabki sekundda o'tgan yo'lidan 5 marta katta bo'lsa, jism qanday balandlikdan boshlang'ich tezlikka tushgan? Biz 10-chi sekundda o'tilgan yo'lning formulasini yozib keltirib chiqarib o'tganmiz. Ya'ni buni ol plus minus a taqsim 2 ko'paytirilgan 2n minus 1 ga teng edi. 10 sekundda o'tilgan yo'lning formulasi. Bu formulani avvalgi darslarimizda keltirib chiqarib berganmiz. Demak, shu formula bo'yicha masalani ishlaymiz. Harakatning oxirgi sekundida o'tgan yo'li dastlabki sekundda o'tgan yo'lidan 5 marta katta debdi. Dastlabki sekundda o'tgan yo'l nimaga teng? Demak, boshlang'ich tezlik 0 ga teng. A imiz esa j ga teng.
Dastlabki sekundda o'tgan yo'l s1 teng j taqsim 2 5 ko'paytirilgan, demak 2 ko'paytirilgan 1 minus 1. Demak 5 metr ekan. Oxirgi sekundda o'tgan yo'l esa, demak necha bo'lar ekan? S oxirgi sekundda o'tgan yo'li 5 marta qaytarilganligi uchun, demak 25 metrga teng ekan. Demak 25 teng bo'lar ekan. J taqsim 2 imiz 5 ko'paytirilgan 2 n minus 1. N-chi sekundni topamiz, demak. Bu yerda n 2 n minus 1 teng bo'lar ekan 5 ga. N teng bo'lar ekan 3 ga. Demak 3 sekund tushar ekan. 3 sekund tushadigan bo'lsa, ya'ni t tush vaqti 3 sekundga teng bo'ladigan bo'lsa, uning tushgan balandligi h teng jt kvadrat taqsim 2 dan topiladi osongina. J taqsim 2 imiz 5 ga teng, 3 ning kvadrati esa 9 ga teng, 9 kere 5 esa 45 metrga teng bo'lar ekan. Xo'p, 90-chi masala yechimida erkin tushayotgan jism o'z harakatining oxirgi 10 sekundida o'tgan butun yo'lning 4dan 3ini o'tadi. Jism boshlang'ich tezliksiz tushgan balandlikni aniqlang. Demak, delta t teng 10 sekundda butun yo'lining 4dan 3 qismini o'tib qo'yar ekan, ya'ni 3h taqsim 4 qismini o'tib qo'yar ekan. Buni chizmada ifodalab bo'ladigan bo'lsak, butun balandlikni h ga teng deb olsak, butun balandlikni h ga teng deb oladigan bo'lsak, oxirgi vaqt delta t, demak delta t vaqtda mana bu balandlik 3h taqsim 4 ga teng qolyapti bizga. H taqsim 4. Demak tenglamasini tuzib oladigan bo'lsak, dastlab demak h taqsim 4 masofani qanaqadir t1 vaqtda bosib degan bo'lsa, j t1 kvadrat taqsim 2 teng bo'ladi. Umumiy h balandligimiz esa j ko'paytirilgan t1 plus delta t ning kvadrati taqsim 2 ga teng bo'ladi. Ya'ni umumiy balandlik h ga teng, o'sha balandlikni t plus t1 plus delta t vaqtda tushishi ma'lum. Endi h ning o'rniga mana bu ifodani olib kelib bu yerga qo'yadigan bo'lsak, j ko'paytirilgan t1 plus delta t ning kvadrati taqsim 8 teng bo'lar ekan j t1 kvadrat taqsim 2 ga. Endi bular qisqarib ketadigan bo'lsa, t1 plus delta t teng bo'lar ekan 2 ta t1 ga. T1imiz teng bo'lar ekan delta t ga. Demak, delta t imiz 10 sekundligidan t1imiz ham 10 sekund bo'lar ekan. Umumiy vaqt esa umumiy tush vaqti 20 sekund bo'lar ekan, demak. Tushgan balandlikni hisoblab oladigan bo'lsak, demak h teng j ko'paytirilgan 20 ning kvadrati taqsim 2 bo'lar ekan. Demak 5 ko'paytirilgan 400 bizda 2000 metrni beradi. Masalada vertikal trubkadan qum sochilyapti. Bunda qum oqimining diametri trubka diametriga teng bo'lib qolmoqda deyapti. Ya'ni bu yerda trubka nima o'zi aslida? Qanaqadir trubka bo'lsin, shu qanaqadir trubkadan qum sochilmoqda. Yuqorisining ahamiyati yo'q, faqat shu yerdan qum sochilayotganligi bizga ahamiyatli. Demak, dastlabki holatda shu yerdan qum sochilmoqda. Bizdagi boshlang'ich tezlik berilgan. Bu boshlang'ich tezlik nimani bildiradi? Ya'ni trubka diametriga teng bo'lib qolmoqda. Qum zarrasining trubka oxiridagi tezligi, ya'ni chiqishdagi tezligi degani, oxiridagi tezlik trubkaning oxiri shu yer, ya'ni chiqishdagi tezligi. Buni olting ekan 1 metr taqsim sekundga. Trubka oxiridan 2,4 metr masofadagi oqimning ichida, ya'ni
Şu yerden 2,4 metre pastlıktaki Elting 2,4 metre. Şu yerdeki demek akımın içi de kumun ortaca zişliği trubka ahırının içindekisiye karaganda neçe marta küçük? Har bir kum zarrası jetin 10 metre taksim sekund kvadrat tezlanış bilan erkin tushadi deb hisoblansin. Hop. M1'nin M2'liği malum yani massa uzgarmaz. Massa konstanta. Dastlabki holatda, demek boşlangıç cizlişlikini Ronald harfi bilen 2,4 metre pastlıktaki cizlişlikini ise Rho harfi bilen bilgilebilirim olsak Ronald'ımız demek masalar dinligiden M taksım Vnol Rho'ımız ise M taksım V harfi bilen bilgilebilirim olsak demek V taksım Vnol gelip çıktı. Şimdi ma'lum bir delta t vaqti ichida, qum zarralari L1 va L2 ga tushadigan bo'lsin. Ya'ni 2,4 metr pastlikdagi delta t vaqtidagi tushish, qanaqadir delta t vaqtidagi tushish S ko'paytirilgan L ga teng. Dastlabki holatdagi esa S ko'paytirilgan L0 ga teng. Ya'ni bu yerda yuza o'zgarmas. Yüze buyurdu ne maddi diyeyim dersek yüze buyurdu şu kumliknin demek mana bu yüzası S çünkü yüzası çünkü tingen demek S saks harfi dediğim olsa L'nin oranı ge V dildatı L'nin oranı ge ise V'nin kupatırılgen dildatını koyuşumuz mümkün. Şimdi V'nin buyurdu 2,4 metre pastaki tezlik. Bu V0 kvadrat plus 2 J L'ye teng. Taksım V0 bo'lar ekan. Bu demek izosti V0'nin kvadratı plus 20 ko'paytirilgan 2,4. Taksım 1. Hop. Demek cevap 48 ga 1 ni qo'shsak 49. 49'nin elbisi ise 7 bular igen. Demek 7 Mart'ta farklar igen. Gubkina 92. masal içi mi? Bir noktadan bir vaqtda bir yo'nalish bo'yicha ikki jism harakat boshladi. Bir vaqtda demak. Birinchi jism V teng 5 metr taqsim sekund tezlik bilan. Ikkinchi jism esa boshlang'ich tezliksiz faqatgina A teng 5 metr taqsim sekund kvadrat tezlanish bilan harakat boshladi. Demak, birinchisi o'zgarmas tezlik bilan, ikkinchi jism esa o'zgarmas tezlanish bilan va o'z boshlang'ich tezliksiz harakatni boshlabdi ekan. Necha sekunddan so'ng ikkinchi jism mana bu ikkinchi jism birinchi jismni quvib yetadi deyapti. Ya'ni aslida vaqt ikkala jism uchun ham birday boshlangan, ammo birinchi jismning tezligi o'zgarmas va u dastlab oldinga o'tib ketadi. Sababi ikkinchi jismning boshlang'ich tezligi yo'q. Shuning uchun birinchi jism oldinga o'tib ketadi, ikkinchi jismning esa tezligi ma'lum bir qiymatgacha erishgan vaqtda u unga yetib oladi birinchi jismga. Ya'ni ularning yurgan masofalari, yurgan yo'llarini tenglab qo'yish yetarli. Faraz qilaylik, ikkala jism shu noqtada uchrashgan bo'lsin.
Ya'ni bu qanaqadir t vaqtni oladigan bo'lsa, bu uchrashuv qanaqadir t vaqtni oladigan bo'lsa, shu masofani biz s'ga tenglab qo'yaylik. Demak, s bir tarafdan s'ni biz v t'ga tenglashimiz mumkin. Qanaqadir t vaqt harakatlangan. Boshqa tarafdan ikkinchi jism uchun esa v0 0 ga tenginda, ikkinchisinda demak a t kvadrat taqsim 2 ni o'zini olishimiz yetarli. Demak a t kvadrat taqsim 2 ga teng. A tezlanish bilan t vaqt harakatlangan. Albatta, albatta. S teng bo'lgani uchun ikkala holatda ham vt'ni a t kvadrat taqsim 2 ga tenglashimiz yetarli. Demak bu yerdan t 2v taqsim a'ga tengi kelib chiqadi va 2 ko'paytirilgan v 5 metr taqsim sekund taqsim tezlanish ham 5 metr taqsim sekund kvadratligidan 2 sekunddan so'ng uchrashar ekan, ya'ni 2 sekunddan so'ng quvib o'tar ekan. 93-chi masala yechimi. Yo'lovchi vagonning eshigigacha 15 metr qolganda poyezd joyidan qo'zg'aldi deyapti. Demak, vagon qanaqadir? Shu vagon bo'ladigan bo'lsin. Vagonga demak 15 metr qolganda. Mana bu yerda yo'lovchi bor. Yo'lovchi. Yo'lovchi bo'ladigan bo'lsa, yo'lovchi vagongacha bo'lgan masofa 15 metr qolganda vagon tezlanish bilan harakatlanishni boshlabdi. Ya'ni uning tezlanishi altin ekan. Shart bo'yicha demak 5 metr taqsim sekund kvadrat. 5 metr taqsim sekund kvadrat tezlanish bilan harakat qilishni boshlagan qachonki yo'lovchi vagonga 15 metr qolganda 15 metr qolganda vagon harakatlanishni boshlagan. Va bizga berilganlarga ko'ra yo'lovchining tezligi 4 metr taqsim sekund va o'zgarmas. Demak bu o'zgarmas 4 metr taqsim sekund tezlik bilan harakatlanar ekan. Endi vagon eshigiga necha sekunddan so'ng yetadi degan savol. Vagon eshigiga yetish uchun vagonning yurgan masofasi, farzlaylik vagonning shu uchi qanaqadir S masofa o'tsin. Shu yerga kelib qoldi. Qanaqadir S masofa o'tib, shu nuqtaga kelib qoldi. Ya'ni bunda endi vagonning joylashgan o'rni to'g'ritamiz. Mana shunday bo'lib qoldi. Mana shu yerga kelib qoldi vagon. Demak, shu holatda bo'ldi. Vagonning oxiri S masofani bosib o'tdi. Endi demak, S teng bo'lar ekan. A tezlanish bilan vagon T vaqt harakatlangan. Demak, A T kvadrat taqsim 2. Boshlang'ich tezlik 0 ga teng. Yo'lovchi uchun esa S plus 15 metr teng bo'lar ekan V T'ga. Demak, S ning o'rniga A T kvadratni olib kelib qo'ydigan bo'lsak, shuni olib kelib qo'ydigan bo'lsak, a t kvadrat taqsim 2 minus v t plus 15 teng bo'lar ekan 0 ga. Hop, a 5 ga tengligidan 5 taqsim 2 t kvadrat minus 4 t plus 15 teng bo'lar ekan 0 ga. Demak, t'ni topib olish uchun bu yerda biz diskriminantni topishimiz kerak. Diskriminantimiz 4 ning kvadrati minus 4 ko'paytirilgan 5 taqsim 2 ko'paytirilgan 15. Bu ifodada demak diskriminantimiz manfiy chiqadi. Ya'ni demak t'ni topish mumkin emas. Diskriminant manfiy chiqdimi? Demak bu tenglamamiz yechimga ega emas bo'lib chiqadi. Ya'ni bu yerda shart xato ketgan. Asosiysi, masalan, shartimizdan asosiysi bu emas, asosiysi javob emas, asosiysi masalaning shartiga tushunish. Shu holatda demak masala shartida 5 metr taqsim sekund kvadrat deb xato ketilgan tezlanish. 94-chi masala yechimi.
94-chi masala yechimida. Xo'p, harakat tenglamalaridan ketamiz yechimni. Harakat tenglamalari orqali masala yechimini hisoblashga harakat qilamiz. Demak. Birinchi jism, ya'ni aerostat. Aerostatdan tosh yukarıya atılgan, yani yerga nisbatan 10 metr taxmin sekund tezlik bilan. Yoki buni tezlik bilan yukarıya atılgan qanaqadir xususiy holatda tosh, umuman olganda jism. Pastga esa V aerostat tushib ketmoqda. Aerostatning tezligi doimiy ekan, demak, xo'p, ularning dastlabki koordinatalari h 0 bo'lsin. Boshlang'ich koordinatalar qanaqadir balandlikda bo'lgan ular. Endi bizga jismning harakat tenglamasini yozib beradigan bo'lsak, y teng bo'ladi y 0, demak h 0 bizda yuqoriga otilganligi uchun plus, demak plus s. S ning harakat tenglamasi bizda demak 16 minus jt kvadrat taqsim 2 ga teng. Endi pastga otilgan vertikal pastga otilgan jismning harakat tenglamasi esa y teng bo'ladi y 1 y 2 bo'ladigan bo'lsa, y 2 mas teng bo'ladi h 0 pastga tushayotganligi uchun minus, demak o'zgarmasizlik bilan va aerostat ko'paytirilgan t ga teng bo'lar ekan. Endi ular uchrashgan momentda y 1 teng bo'ladi y 2 ga. Demak, shu ikkala tenglikni tenglab qo'yishimiz yetarli. Demak, bunda teng bo'ladigan bo'lsa, 16 minus jt kvadrat taqsim 2 teng bo'lishi kerak ekan minus a ko'paytirilgan t-ga. Bu yerda h 0 lar ayrilib ketdi. Endi shu yerdan biz t-ni topib oladigan bo'lsak, demak, 16 plus 60 f aerostat ko'paytirilgan t teng bo'lar ekan jt kvadrat taqsim 2 ga. Demak, ixchamlashtirib bo'lsak shunga teng bo'lar ekan. Ya'ni bu ham 0 ga teng bo'lishi mumkin, tenglamaning bu qismi ham umuman olganda, demak 0 ga teng bo'lishi mumkin ekan. T teng 0 degan vaqt nima degani? Bu degani boshlang'ich vaziyatda ular bir-biri bilan uchrashib turgan degani. Ikkinchi holatda bu ikkinchi marta uchrashish vaqti. Shunga teng bo'ladi va buni hisoblab qo'ydigan bo'lsak, boshlang'ich tezliklar 5 va 10, demak 15 taqsim 5. Demak, bu 3 sekundga teng bo'lar ekan. Doksan beşinci masala yechimi. İkkita tosh bir vertikalda bir-biridan 20 metr masofada joylashgan. Endi demak shart bo'yicha ikkita tosh bir vertikalda. Bir vertikalda demak shu bir vertikal bo'ladigan bo'lsa, oralardagi masofa 20 metr ekan. Oralardagi masofa 20 metr. Birinchi tosh shu yerda bo'lsin, ikkinchi tosh shu yerda bo'lsin. Oralardagi masofa 20 metr. Qandaydir vaqt momentida yuqoridagi tosh 2 metr taqsim sekund tezlik bilan vertikal pastga otiladi. Demak, yuqoridagi tosh 16 tezlik bilan vertikal pastga otiladi. 16 ekan 2 metr taqsim sekund keldi. Shuncha tezlik bilan vertikal pastga otiladi. Pastdagisi esa boshlang'ich tezliksiz qo'yib yuboriladi. Demak, xuddi shu vaqt momentida bu ikkinchi jism shunchaki erkin tashlab yuborilar ekan. Necha sekund o'tib toshlar to'qnashadi degan masala. Xo'p, biz shu o'q bo'yicha y o'qini o'tkazib oladigan bo'lsak, o'tkazib oladigan bo'lsak, endi ularning harakat tenglamalarini tuzib olamiz. Koordinata bosh sifatida mana shu nuqtani oladigan bo'lsak, demak, pastdagi tosh joylashgan nuqtani 0 nuqta deb qaraymiz. Shu nuqtani 0 nuqta deb qaraymiz.
belgilash kiritib olishga bizning haqqimiz bor. Xohlaganday belgilash kiritib olamiz. Demak, shu nuqtani 0 nuqta deb qaraymiz va bizda 20 ni delta h deb belgilab olamiz. Delta h, ya'ni orasidagi masofa delta h ga teng. Yuqoridagi toshning harakat tenglamasi y teng bo'ladi. Y 0, y 0 imiz delta h ga teng, chunki 0 nuqtadan delta h masofa balandda. Demak, y teng delta h pastga otilganligi uchun minus s, s ning o'rniga harakat tezlanuvchan bo'lganligi uchun demak v0t plus jt kvadrat taqsim 2. Pastdagi tosh uchun harakat tenglamasi esa y2 teng bo'ladi. Demak, uning boshlanish koordinatasi 0 ga teng, demak 0 minus minus boshlanish tezligi 0 ga teng. Demak, jt kvadrat taqsim 2 ning o'ziga teng ekan uning harakat tenglamasi. Xususan jismlar to'qnashganda, ya'ni toshlar to'qnashganda ularning joylashgan koordinatalari bir-biriga teng bo'ladi. Qanaqadir t vaqtdan keyingi koordinatalari bir-biriga teng bo'lar ekan demak. Demak, biz yozib qo'yishimiz kerak delta h minus v0t minus jt kvadrat taqsim 2 teng bo'lar ekan minus jt kvadrat taqsim 2 ga. Demak, ikkala tarafni ham jt kvadrat taqsim 2 ga qo'shib yuboradigan bo'lsak, delta h minus v0t 0 ga teng bo'lar ekan va t teng bo'lar ekan delta h taqsim v0 ga. Delta h bizda demak 20 metr edi xususiy holatda, v0 esa 2 metr taqsim sekundga teng edi. Demak javob 10 sekund bo'lar ekan. Demak 10 sekunddan so'ng ular bir nuqtada uchrashar ekan. Ularning joylashgan koordinatalari teng bo'lar ekan. 96-chi masala ichimi? Yer sirti ustida muallaq turgan vertolyotdan boshlang'ich tezliksiz ikki jism tashlab yuborildi. Bunda ikkinchisi birinchisidan 1 sekund kechiktirildi. Birinchi yukning harakati boshidan 4 sekund o'tgandagi yuklar orasidagi masofani aniqlang degan masala. Demak, ma'lum bir nuqtadan faraz qilaylik, mana shu chiziq. Ikkita jism vertikal tashlanmoqda. Bu birinchi jism, bu esa ikkinchi jism. Ikkinchi jismlar. Birinchi jism tashlangandan 1 sekunddan so'ng ikkinchisi tashlanadi. Ya'ni birinchi jism tashlandi. Birinchi jism qanaqadir t vaqt harakatlangan bo'lsa, ikkinchi jism t minus 1 vaqt harakatlanar ekan. Demak, shart bo'yicha xususiy holatda birinchi jism t teng 4 sekund harakatlanganda, ikkinchi jism t 2 teng 4 minus 1, ya'ni 3 sekund harakatlanar ekan. Birinchi jism 4 sekund tushgan h balandlikni hisoblab oladigan bo'lsak, h1 balandlikni, ikkinchi jism esa demak 3 sekund tushgan bo'lar ekan. 3 sekund. 3 sekundda qanaqadir h2 balandlikka tushgan bo'lsin. Ular orasidagi masofa esa demak bizda h1 minus h2 ga teng bo'lar ekan. Xo'p, h1imiz erkin tushish holatida, demak ularning joylashgan dastlabki vaziyatlari ham bir xil. jt1 kvadrat taqsim 2 ga teng bo'ladi. h2imiz esa jt2 kvadrat taqsim 2 ga teng bo'ladi. Demak, ular orasidagi masofa delta h'imiz h1 minus h2 ga teng va bundan j taqsim 2 ni chiqarib oladigan bo'lsak, t1 kvadrat minus t2 ning kvadratiga teng bo'lar ekan. j taqsim 2imiz 5 ga teng, ko'paytirilgan 4 ning kvadrati minus 3 ning kvadrati. Demak 16 dan 9 ni ayiradigan bo'lsa 7, 7 ko'paytirilgan 5 esa demak 35 metrga teng bo'lar ekan. Masala yechimi.
Cism 4 metre taksim sekund tezlik bilan vertikal yukarıya atılıbdi. Vertikal yukarıya V0 tezlik bilan atılgan cism, birinci cism albatta. Birinci cism V0 tezlik bilan tik yukarıya atılgan. Uning harakat tik yukarıya atılgandan sonra demek. En yukarı noktadagi borgan vaqtda xuddi shu noktadan xuddi shu tezlik bilan ikkinchi sharchi yukarıya atılgan. Fakat yine bu birincisi en yukarı noktaya borgan vaqtda. Cisimler başlangıç noktadan qanday masofada uchrashadi? Başlangıç nokta demek, demek şu. Qanaqadir birinci nokta deb qaraydigan bo'lsak, şu noktadan qanday masofada? Misol uchun şu noktada uchrashadigan bo'lsin. Agar de şu noktada uchrashadigan bo'lsa, boshqacha rang bilan belgilab qo'ydik. Endi bu jism hozir shu holatda erkin tushyapti. Ikkinchisi esa yuqoriga otlayapti. Bu jismning yurgan masofasi faqatgina jt kvadrat taqsimga teng. Bu jismning yurgan masofasi esa harakatida v0t minus jt kvadrat taqsimga teng bo'ladi. Umumiy masofa ise şartça V0 tezlik bilan yukarıya atılgandagi balandlik, yani h'ning V0 kvadrat taksim 2j deb oddigina topib qo'yishimiz mumkin. Demek yozamiz V0 kvadrat taksim 2j teng bo'lar ekan jt kvadrat taksim 2 plus V0t minus jt kvadrat taksim 2g. Shu yerdan biz t'ni topib olaylik. T'ni topib oladigan bo'lsak, V0 kvadrat taksim 2j teng V0 ga va t teng V0 taksim 2j ga. Demak, t'miz 4 taksim 20 ga teng yoki 1 taksim 5 sekundga teng ekan. Endi yer sathidan qanday balandlikda bo'ladigan bo'lsa, mana bu qismga teng bo'ladi. Demak, S teng bo'lar ekan. Xo'p, buni S1 deb bo'ladigan bo'lsak, o'sha yerdan balandligi S1 teng bo'lar ekan. Demak, 4 ko'paytirilgan T minus J taqsim 2imiz 5 ko'paytirilgan T kvadrat. Demak, 1 taqsim 25 bo'lar ekan. 4 taksim 5'den 1 taksim 5'den yaptırılgın bulsak 3 taksim 5 metr. Peki bu 300 taksim 5 santimetr, yani 60 santimetr bular iken. 98. masala için bu da. Kiçkine şartçı 3,2 metr balandlıktan boşlangıç tezliksiz tuşa boşladı demek. Yer sert edip karaylık. 3,2 metr balandlik. Hop, qanaqadir balandlik mavjud deb qaraymiz. Demek şu balandligimiz 3,2 metrga teng bo'lsin. Qanaqadir katta h balandlik yoki 3,2 metr. Balandlikdan kichik sharcha tushyapti. Uning yerga tik kandagi tezligi bizga ma'lum, v ning ilzosi 2jh. Shunga teng bo'lishi ma'lum. Endi shart bo'yicha bu tezlikdan 1,5 marta kichik tezlik bilan. Demak, bu tezlikdan 1,5 marta kichik tezlik degani v1 teng bo'ladi. Ilzosi 2jh ni nisbatlaymiz 3 taqsim 2 ga. Demak, ilzda 8jh taqsim 3 ga teng tezlik bilan vertikal yuqoriga otilish. Ki buni ham hisoblab oladigan bo'lsak, 8jh taqsim 9 tezlik bilan yuqoriga otilyapti ekan. Ikkinchi sharchi. V1 tezlik bilan yuqoriga otilyapti. Ikkinchisi esa erkin, birinchi sharchi esa erkin tushmoqda. Ikkinchisi yuqoriga V1 tezlik bilan otilyapti. Boshlang'ich tezlik bilan otilyapti. Demak, sharlar qanday balandlikda to'qnashadi? Qanday balandlikda to'qnashadi? Misol uchun shu nuqtada to'qnashadigan bo'lsa, bu balandlikni qanaqadir h1 ga teng deb bo'ladigan bo'lsak,
Ularning harakatlanish vaqtlari teng deb olamiz. Ya'ni ularning harakatlanish vaqtlari haqiqatan ham teng. Birinchi shartcha erkin tushayotganligi uchun uning yurgan masofasi t vaqti jt kvartasining keting bo'ladi xolos. Ikkinchi shartchaning esa yurgan h1 masofasi teng bo'ladi. v1 t minus jt1 kvadrat taqsim 2'ye. Demak, j t kvadrat taqsim 2'ye. Vaqtlar esa teng albatta. Endi h1 ga birinchi shartcha tushgan masofani qo'shsak, umumiy balandlik bo'lishi ma'lum. Ya'ni ikkala shartcha umumiy balandlikka teng masofani bosib o'tishmoqda. Demak, katta h teng bo'lar ekan. j t kvadrat taqsim 2 plus v1 t minus j t kvadrat taqsim 2'ye. Bu yerdan h teng v1 t'ye teng bo'ldi. T teng h taqsim v1'ye. Agar v1'ning o'rniga olib kelib qo'ydigan bo'lsa, ifodani ilzosida 8j h taqsim 9 kelib chiqadi va bu 3 ildiz h taqsim 2 ildiz 2j bo'ldi. 3 taqsim 2 ilzosi h taqsim 2j. Demak, tushish vaqti ma'lum bizga. Demak, joyiga qo'yadigan bo'lsak, h1imiz teng bo'lar ekan, v1 ko'paytirilgan t'miz mana 3 taqsim 2 ko'paytirilgan izosti h taqsim 2j'ga teng minus j taqsim 2 ko'paytirilgan t kvadrat. Demak, t'ning kvadrati 9 taqsim 4 ko'paytirilgan h taqsim 2j'ga teng. Soddalashtirib oladigan bo'lsak, demak, soddalashtirib olsak, shu ifoda kelib chiqadi. Tushunmagan joylaringiz bo'lsa, to'xtatib qo'yib, ko'rib olish mumkin albatta. Keyingi masalada, ya'ni 99-chi masala yechimida, tezyurar lift yerga nisbatan 5 metr taqsim sekund tezlanish bilan tushmoqda. Qandaydir vaqt momentida lift shiftidan bolt tusha boshladi. Liftning balandligi ma'lum, ya'ni bu bolt yuradigan masofa liftning balandligiga teng. Boltning tushish vaqtini aniqlang. Boltning tushish vaqtini aniqlang masalan. Shu lift bo'ladigan bo'lsa, lift pastga a tezlanish bilan tushmoqda ekan. Lift pastga a tezlanish bilan tushmoqda. Bu yerda h teng oddiygina erkin tush tezlanishi j bo'lganligi sababli j minus a ko'paytirilgan t kvadrat taqsim 2 deb ketishimiz yetarli. Ya'ni nimaga bunday deb ketishimiz yetarli? Chunki Boltning umuman olganda liftga nisbatan boshlang'ich tezligi 0 ga teng. Boshlang'ich tezligi bor albatta, faqat u yerga nisbatan. Har bir harakat nisbiy degan qoidamiz bor bizni, hattoki tinchlik ham nisbiy. Dastlabki holatda bolt tinch turgan, faqatgina liftga nisbatan. Yerga nisbatan esa boshlang'ich tezligi bor, lekin liftga nisbatan esa, demak, boshlang'ich tezligi 0 ga teng. Xususiy holatda agar a teng j qilib qo'ydigan bo'lsak, ya'ni lift erkin tushadigan bo'lsa, bolt tushmas edi. Ya'ni j minus j 0 ga teng bo'lar edi. Bu holatda esa a'imiz 5 metr taqim sekundga tengligidan, demak, javobimiz 1 sekund bo'lar ekan. Javob 1 sekund. 100-chi masala yechimini avvalgi masalalarimizda ko'rib o'tib ketganmiz, ya'ni bir xil masala. Avvalgi masalalar yechimiga o'xshash masala. To'g'ridan to'g'ri, shuning uchun 101-chi masala yechimiga to'xtalib o'tib ketamiz. 101-chi masalada ikki jism bir vaqtda bir chiziq bo'ylab bir-biriga tomon v1 va v2. Demak, v1 va v2 boshlang'ich tezliklar bilan
va mos ravishda boshlang'ich tezliklarga qarama-qarshi yo'nalgan 2 va 1 metr taqsim sekund kvadrat doimiy tezlanishlar bilan harakatlana boshladi. Jismlar orasidagi boshlang'ich masofaning qanday maksimal qiymatida ular harakat jarayonida uchrashadi degan masala. Demak, biz koordinatlar o'qidi jismlarni tasvirlaymiz. Koordinatlar o'qidi. Bu birinchi jism bo'lsin. V1 tezlik va A1 tezlanish bilan harakatlanyapti. İkinci cisim ise demek bir-biriga tomonligi uchun V2 tezlik ve A2 tezlanish bilan harakatlanmoqda. Ular orasidagi masofa qanaqadir S'ga teng bo'lsin. S'ga teng masofa demek orasidagi masofa. Endi ularning harakat tenglamalarini topishimiz kerak biz. Birinchi cisimning harakat tenglamasini topamiz. Demak x1 teng boshlang'ich nuqtani shu yerda belgilab kiritib olamiz. Demak bu 0 nuqta. Demak x0 0 ga teng. X1 teng x0 plus s formula bo'yicha x0 0 ga teng. Plus bo'lishining sababi musbat yo'nalish, ya'ni x o'qi bo'ylab yo'nalgan harakat bu. Demak 0 plus v1 t minus sababi tezlanish yo'nalishi tezlik yo'nalishiga qarama-qarshi. Demak, harakat sekinlanuvchan. V1 t minus a1 t kvadrat taqsim 2. X2'miz teng bo'ladi. X2'mizning boshlanish koordinatasi ko'rinib turibdiki, S'ga teng. Demak, S bu yerda mana orasidagi masofani biz S deb belgilaganmiz. Bu S esa bu S yurgan masofasi. Birinchi jismning yurgan masofasi S1'ga teng. Qanaqadir vaqtda yurgan masofasi. Demak bu S ise, mana bu S orasidagi masofa, jismlar orasidagi masofa bu yerda xususiy holatda ikkinchi jismning boshlang'ich koordinatasi bo'lib qolgan. Demak S minus, minus bo'lishining sababi musbat yo'nalishga qarama-qarshi yo'nalishda harakatlanyapti. Qavs ochamiz. Minus S2 yoki S minus S2. S2 bu yerda chap tarafga harakatlangani uchun ayiramiz, ya'ni uning koordinatasi kamayyapti. Ya'ni bunu S minus S2 ning o'rniga demak, qavs ochamiz V2T minus A2T kvadrat taqsim 2 deb yozishimiz mumkin. Yoki S minus V2T plus A2T kvadrat taqsim 2 deb. Endi jismlar uchrash nuqtasida ularning koordinatalari bir-biriga teng bo'lishi bizga ma'lum. Demak, V1 t minus A1 t kvadrat taqsim 2 ni tenglashimiz mumkin ekan. S minus V2 t plus A2 t kvadrat taqsim 2 ga. Bu yerdan S ni topib oladigan bo'lsak, S teng bo'lar ekan demak, V1 t plus V2 t minus a1 plus a2 taqsim 2 ko'paytirilgan t kvadratga teng bo'lar ekan. Demak bu s masofaga. Endi bizdan so'ralishi bo'yicha jismlar orasidagi boshlang'ich masofaning qanday maksimal qiymatida, demak s ning bizga maksimal qiymati kerak. S ning maksimal qiymatini topish uchun S'ning T'ga bog'liq funksiyasidan bir marta hosil olib, T'ni topib olishimiz kerak. Endi bu yerdan hosil oladigan bo'lsak, V1 plus V2 minus A1 plus A2 bo'lar ekan. Ko'paytirilgan T teng bo'lar ekan. O'zgarmas sonning hosilasi 0 ga teng. Demak, bu yerdan T'miz V1 plus V2 taqsim A1 plus A2 teng bo'lar ekan. V1imiz 10 ga teng, V2imiz 20 ga teng, A1imiz hozir bu yerda modul jihatdan oldik hammasi, demak modul jihatdan olamiz bu yerda ham, demak 2 plus 1. 30 ni 3 ga bo'ladigan bo'lsak 10 sekund, demak 10 sekunddan so'ng ikkala jism ham uchrashishi kerak. 10 sekunddan so'ng bo'ladigan bo'lsa, demak S ga olib kelib qo'yamiz,
çıkan tını v1 plus v küp atırılgen t minus a1 plus a2 taksım 2 küp egen t kort formülüge koyamız. V1 plus v2'miz 37, 30 küp atırılgen 10 minus a1 plus a2'miz 3 keting, demek 3 taksım 2 küp atırılgen 10'nin kvadratı. 300'dan ayrı diyen bulsak 300 taksım 2'ni, yani Brezilya'nın cevabımız 150 metre çıkıp kolar iken.